men maktabda o'qib turganimda ikkinchi sinfda edim shunda bir kuni o'qituvchimiz bizga aytdiki dam olish kuni aylanishga hammamiz birgalikda borishligimizni aytdi biz judayam bir kambag'al bir miskin oilalardan edik o'qituvchimiz bizga besh yuz tangadan olib kelishimizni aytgandi uyga kelib ota onamga aytdim besh yuz tangadan yig'yapmiz o'qituvchimiz bizni aylantirib kelar ekan shunga pul berishni iltimos qilgan edim berishmadi keyin yig'ladim shunda onam dediki bolam bor bo'lsa beramiz yo'q bo'lgandan keyin nimani beramiz dedi ertasi kuni sinfda hamma bolalar pulni olib kelishgandi men esa qisilgan holda boshimni egib turar edim men uchun go'yoki dunyo qorong'u edi o'qituvchim menga bir qarashdan ahvolimni tushundi va menga aytdiki men senga bir savol beraman javob bersang sen ham bolalar bilan birga sayr qilib kelasan dedi va men biladigan bir yengil savolni berdi javobini aytdim va ustozim cho'ntagidan menga besh yuz tanga olib qochdi va men benihoyatda xursand bo'ldim oradan vaqt o'tdi maktabni bitirdim va katta hayotga qadam bosdim vaqtlar o'tdi yillar o'tdi bir kuni ollohning fazli bilan o'tmishimni esga oldim har xil bo'lib o'tgan voqealarni esga olar edim maktab davri ham esimga tushdi shunda o'qituvchimni esga oldim qilgan yaxshiligini esladim va maktabga borib o'qituvchimni izladim ishdan bo'shab ketgan ekan Yene, e borsen, bar... cina carina, cina uyini izlab borsam bir kichkinagina uy ekan uyini ko'rib olib qaytib ketdim va telefon orqali gaplashib ustoz siz bilan bir uchrashsak lekin siz meni eslamasangiz kerak deya ustozimni uchrashuvga chaqirdim meni tanidingizmi u aytdiki yo'q men sizni tanimadim dedi eslaysizmi maktabda bir necha yil burun o'quvchingiz bo'lar edi bilol ismli o'ynagani bolalar bilan boraman deb borolmay qolgan savol bergansiz javob bergan edim shunda besh tanga berib mani quvonchimga sababchi bo'lgan edingiz shunda ha esladim sen o'shamisan ha men o'sha bilolman men aynan shu qilgan yaxshiligingizni qaytarishlik uchun keldim bir necha yillar avval siz meni xursand qilgan edingiz shu xursandchiligimni eslab 500 tangani qaytarishga keldim deganimda de, ustozim kulib yubordi sen shuncha yerdan avvora bo'lib 500 tangani to'lagani keldingmi u 500 tangang kelganingga arzimaydi-yu dedi men u 500 tangani to'layman lekin haqqini ado eta olmayman agar qop desangiz يلطمس وعشنا يقطرين يعطي منا غصن إن مهمتنا في الدنيا <applause> ندعو لله بإذلال ولذا اشعلنا مصباحا ومضينا رغم الأميال لنبث الخير بأمتنا مهما الشر بها قطع مهما الشر بها agar ho'p desangiz mana shu uy sizga shu uyni sizga beraman axir bu besh yuz tangaga ko'pku men senga besh yuz tanga bergan bo'lsam deb hayron qoldi shunda men ustozimga qarab siz xursand bo'ldingizmi dedim u ha men xursand bo'ldim dedi yoshligimda meni xursand bo'lganimchalik xursand bo'lganingiz yo'q hali dedim ikkinchi sinfda xursand bo'lganimchalik sizni hali xursand qilganim yo'q anavi mashinani ko'rdingizmi mana shu mashina ham sizga deganimda deganimda ustozim yig'lab yubordiyig'lab